bugun bosh qomusimiz konstitutsiyaning isloh qilinayotgani haqida xabar topmagan bo'lmasa kerak. Ayniqsa bu jarayonda ko'pchilikning faol ishtirok etayotgani aholining aksariyati mamlakat va o'z taqdiriga befarq emasligidan darak beradi. Xo'sh, 16-iyundan boshlangan konstitutsiyaga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish jarayoni qanday kechmoqda? Asosiy qonunga taklif etilayotgan o'zgarishlar nimalardan iborat? Bu haqda Toshkent Davlat yuridik universiteti kafedra professori, yuridik fanlari doktori Muhammedjanov Omon Zakirovich bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Omon Zakirovich, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Ma'lumki, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini e'lon qildi. Unga ko'ra, konstitutsiyadagi 128 ta moddaning roppa-rossa yarmi, ya'ni 64 tasiga o'zgartirish kiritilyapti va yangi 6 ta modda qabul qilinyapti. Bu bilan bosh qomusimiz konseptual o'zgaryapti deya olamizmi? Avvalambor mana shu konstitutsiyamizdagi yangi tamoyil, ya'ni shu davlatimizni yangi taraqqiyoti bosqichidagi yangi prinsiplar, ya'ni inson, jamiyat, davlat tamoyili asosida va mana shuni qizil chiziq bilan bevosita barcha normalarda ifodalanishi, inson qadrini ulug'lash. Ya'ni bu yerda yana o'sha keyingi bir yo'nalish sifatida bu ijtimoiy davlat. Bu tushunchani bevosita qator o'sha konstitutsiyaning inson huquqi va erkinliklariga bag'ishlangan normalardan tashqari bevosita uni konstitutsiyaning birinchi bo'limidagi masalalarda biz ifoda topayotganligidan ham ko'rishimiz mumkin. Shu nuqtai nazardan men o'ylaymanki, mana shu konstitutsiyamiz xalqimizga jamiyatimizga va eng muhimi har bir insonni o'z konstitutsiyasi deb his qilishiga va mana shu konstitutsiyadan undagi qoidalardan foydalanishdagi ko'nikmalarini yanada yuksalishiga xizmat qiladi deb o'ylayman. Qonun loyihasida keltirilayotgan takliflar mana 200 dan ortiq o'zgartirishlar kiritilyapti. 16 ta normani o'z tarkibiga olgan 6 ta yangi modda qo'shilyapti. Bu degani demak, o'sha amaldagi konstitutsiyaning 128 ta moddasi 134 taga ko'payadi deganimi yoki shunga bir izoh bersangiz. Bu yerda qayd qilib o'tganingizdek, mana shu hozirgi konstitutsiyamizdagi bu kiritilgan moddalarning soni amaldagisida 128 ta, yodingizda bo'lsa, bu yerda o'sha 6 ta moddaga prim, ya'ni qo'shimcha norma sifatida kiritilgan qoidalar bilan kengaytirilyapti. Ularni doirasi, ularni muhokamasini ham mana dastlabki birinchi bosqichda ko'radigan bo'lsak, mana shu konstitutsiyaga takomillashtirish bilan bog'liq bo'lgan takliflarning soni 62 mingdan oshiq edi. Mana 25-iyundagi bo'lgan ma'lumotlarga ko'ra, mana sizga xabaringiz bor, mening konstitutsiyam.uz elektron platformasida keng jamoatchilik muhokamasini dastlabki kunlarning o'zidayoq hozirgi kelib tushgan takliflarning soni 4000 dan oshib ketdi. Sir emaski, bugungi zamon raqamli texnologiyalar asri, ushbu sohadagi jarayonlarni huquqiy tartibga solish albatta zamonaviy qonunchilikning oldida turgan muhim vazifalardan biri. Shundan kelib chiqqan holda, yangilanayotgan konstitutsiyada bu borada qandaydir o'zgarishlar bo'lishi kutilyaptimi? Men shu yerda aytib o'tib ketmoqchiman, O'zbekiston shubhasiz mana shu jahon hamjamiyatini to'laqonli a'zosi. Biz ochiq, demokratik huquqiy, dunyoviy va ijtimoiy davlatni biz bunyod etganmiz. Globallashuv, raqamlashtirish, mana shu informatsion kommunikatsiya texnologiyalarining ta'siri, ya'ni o'z taraqqiyotini, kelajagini bunyod etmoqchi bo'lgan davlat mana shu masalalarga katta e'tibor berayotganligini ko'rishimiz mumkin. Raqamlashtirish mana shu hozirgi bizning iqtisodiyotimizni, hatto bizning kundalik hayotimiz, oddiy insonlarni hayotini mana shu internet tarmoqisiz, axborot kommunikatsiya texnologiyalarisiz tasavvur etish mumkin emas. Shu nuqtadan ayniqsa mana shu konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgartirishlar bularni ham inobatga olinganligi diqqatga sazovorligi bilan ajralib turadi. Konstitutsiyaviy qonun loyihasida 29-chi moddasi u yerda har kim fikrlash, so'z erkinligi huquqiga ega va har kim internet jahon tarmog'iga ya'ni kirish huquqiga ega degan qoida mustahkamlanishi nazarda tutilgan. Qonun loyihasi xabarimiz bor, mening konstitutsiya.uz saytida e'lon qilindi. Vaholanki, odatda normativ huquqiy hujjatlar regulation.gov.uz portalida muhokamasi amalga oshiriladi. Uning ustiga hujjat PDF formatida e'lon qilingan. Bu o'sha fuqarolarni onlayn tarzda muhokama o'tkazish imkoniyatlarini cheklamaydimi? Men bunday deb hisoblamayman, chunki men aytib o'tishimiz kerak,
bunu biz özümüz ham şahidi bo'lib turibmiz. Yaqinda o'tmishdagi mana shu konstitutsiyamizning muhokamasi davomida faqatgina qog'ozli matbuot nashrlari doirasida yoki yo'llangan xatlar asosida bo'lgan bo'lsa, endi keng ko'lamda konstitutsiya o'z mana shu platforma, mening konstitutsiyam mana shu elektron platformasi bu maqsadli, tizimli va ular mana shu kelib tushayotgan takliflarni ro'yxatga olish, jamlash va ularni bevosita ularga oid bo'lgan ma'lumotlarni yig'ish uchun katta imkoniyat berayotganligini ko'rdik. Lekin shu bilan bir qatorda biz nazardan chetda qoldirmaslik, hozir ijtimoiy tarmoqlar, turli mana Telegram botlar orqali, hatto mana men kecha ommaviy axborot vositalaridagi ko'rsatib kelayotgan ma'lumotlardan shu ham ma'lumki, bizda hatto mana shu O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasining o'ziga tegishli xat bilan, ya'ni murojaat bilan murojaat qilish yoki xat yo'llash va yana bundan tashqari 1341 qisqa raqami orqali call centerlarga telefon qilib o'z takliflarini yuborishlari mumkinligini ham ko'rishimiz mumkin. Albatta, qonun loyihasida taklif etilayotgan o'zgarishlar soni juda ham ko'p. Bugun ularning ayrimlariga to'xtalamiz. Ana shunday o'zgarishlardan biriga ko'ra, O'zbekiston suveren respublika huquqiy, ijtimoiy, dunyoviy, demokratik davlat deb belgilanmoqda. Amaldagi konstitutsiyada esa bu jumla O'zbekiston suveren demokratik respublika deb yuritiladi. Davlatning taklif etilayotgan mana shunday tavsifi avvalgisidan amalda nimasi bilan farq qiladi? Aytmoqchimanki, shundoq ham demokratik respublika deganda mana shu tavsiflar nazarda tutiladi. Ularni alohida bir qayd etishning ehtiyoji nimada? Avvalambor bu ijtimoiy va huquqiy davlat o'zi nima degani? Shubhasiz bu konstitutsiyamizda normalarida uni tafsirlovchi qoidalar mavjud, lekin uni alohida bir moddada qayd qilib ashimiz juda muhim. Chunki davlatimizni so'nggi yillarda ijtimoiy sohada olib borayotgan siyosati ba'zi bir dunyo konstitutsiyalarida qayd qilingani, ya'ni ijtimoiy davlat sifatida konstitutsiyaviy darajada mustahkamlangan davlatlar bor. Jumladan Germaniya Federativ Respublikasida to'g'ridan-to'g'ri yozib qo'yilgan ijtimoiy davlat degan. Ya'ni ijtimoiy davlat nima degani? Ijtimoiy tafovutlarni kamaytirish va muhtojlarga yordam berishni samarali siyosati deb ham davlat rahbarimiz mana shunday bir modeli sifatida qayd qildilar. Yoki huquqiy davlat degani. Shubhasiz bu O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasini 15-moddali, 16-moddalarida qayd qilingan, ya'ni demokratik asoslarda qabul qilingan qonunlar asosida har kimning qonun oldidagi tengligi, uni hisobdorligi va hech kim qonundan ustun bo'lmasligini qayd qilish ihtiyoji bilan belgilanadi. Ma'lumki, prezident Shavkat Mirziyoyev joriy yilning 20-iyunida konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan uchrashganida yangi O'zbekiston uchun inson qadri, xalq manfaatlari hamma narsadan ustun degan tamoyilni ilgari surgan edilar. Ana shundan kelib chiqqan holda yangilanayotgan konstitutsiyaning 13-moddasi kengaytirilib, unga ko'ra insonning davlat organlari bilan o'zaro munosabatlarida qonunchilikda yuzaga keladigan, bartaraf etib bo'lmaydigan barcha qarama-qarshiliklar va noaniqliklar inson foydasiga talqin qilinadi deb belgilandi. Ushbu prinsip bilan aynan qanday imkoniyatlar kafolanmoqda? Avvalambor prezidentimiz yangilanayotgan konstitutsiyada 4 ta muhim bir ustuvor masalalarni belgilaganlardi. Jumladan siz aytib o'tganingizdek, mana birinchidan inson uning hayoti, erkinligi, qadr-qimmati, uni daxlsiz huquqlari va manfaatlari masalasi doirasida bo'ladi. Chunki agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, bizning konstitutsiyamizni muqaddam kiritilgan o'zgartirish qo'shimchalar asosan O'zbekiston Respublikasi davlat hokimiyatini tuzilishi bilan bog'liq bo'lgan, ya'ni qismiga taalluqli edi ko'proq. Endi bo'lsa, endi mana hozirdagi bizni muhim mana shu hozir davlatimizni olib borayotgan siyosatni asosiy tamoyili siz yuqorida aytib o'tganingizdek, bu inson qadri, ya'ni inson mana shu jamiyatda faol bo'lishi uchun unga davlat tomonidan o'sha konstitutsiya darajasida tegishli huquq va erkinliklarni nafaqat taqdim etish, uni ta'minlash, himoya qilish majburiyatini ham kuchaytirayotganligida biz ko'rishimiz mumkin. Jumladan mana so'zimizning boshida ham aytib o'tdik, biz konstitutsiyamizni mana shu bizni 30 yillik mustaqil taraqqiyotimizga tayangan holda huquqiy amaliyotimizdagi mavjud ham yutuq, ham kamchiliklarni inobatga olgan holda mana jahonda e'tirof etilgan qator qoidalar bor.
Jumladan mana bilasiz o'sha mana hozirdagi qonun loyihamizda o'z ifodasini topishi kerak bo'lgan mana uni turli latin so'zlari bilan aytishga yetishadi, uni oddiyroq qilib aytganda, ya'ni mana shu shaxsni sud qaroriga qadar ko'pi bilan 48 soatdan ortiq ushlab turilishi mumkin emasligi. Bu 25-moddada. Shu moddaning o'zida rivojlantirilgan holda, ya'ni shaxsni ushlash chog'ida uni huquqlari va nima sababdan ushlanganligi sababi oddiy tilda huquq tartibot idoralari xodimidan tushuntirilishi lozimligi. Mana biz ko'pincha xorijiy mamlakatlardagi ba'zi bir kinofilmlarda yoki badiiy adabiyotlarda biz eshitamiz shunday qoidalar. Buni mustahkamlanishi, ya'ni bevosita fuqaroni mana shu o'zining huquqlarini konstitutsiya darajasida, ya'ni uni umum e'tirof, ya'ni uni e'tirof etilishi unga mana shu konstitutsiyada murojaat qilib o'zining huquqlarini himoya qilishga bo'lgan ko'nikmalarini ham yanada kengroq foydalanishga imkoniyat doirasiga ochib beradi, o'ylayman. Mana shu hozir yuqorida aytib o'tganimizdek, konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan davlatimiz rahbari uchrashuvida prezident bugungi zamon talablaridan kelib chiqqan holda alohida yo'nalishlarni sanab o'tdilar. Birinchisi bu inson qadrini ulug'lash, hozir aytib o'tganingizdek, ikkinchisi bu O'zbekiston ijtimoiy davlat tamoyilini mustahkamlash bo'lsa, uchinchi yo'nalish bu erkin va adolatli qarorlik jamiyatini rivojlantirish masalasiga qaratilgan. Ana shu so'nggi tushunchani mustahkamlash uchun qonun loyihasida qanday prinsip yoki normalar kiritilmoqda? Ikkita yo'nalishimizni mantiqiy davomi sifatida yana uchinchi muhim bir, ya'ni yo'nalish bu erkin va adolatli fuqarolik jamiyatini rivojlantirish masalalari hisoblanadi. Fuqarolarimizni o'zini bevosita fuqarolik pozitsiyasi bevosita mana shu jamiyatdagi yuz berayotgan jarayonlarga befarq bo'lmasligi va ularni konstitutsiya darajasida belgilangan qoidalar orqali o'z huquq erkinliklarini ta'minlashda nodavlat sektori yoki boshqachasiga fuqarolik jamiyati institutlari so'nggi yillarda juda katta e'tibor berilayotgan fuqarolarni o'z-o'zini boshqarish, ya'ni mahallani faoliyatini yanada takomillashtirish bilan bog'liq nodavlat tashkilotlarini soni ham mana hozir 9200 dan oshdi. Ko'pincha ba'zi birda shunday tasavvurlar mavjudki, bu mahalla o'sha ma'lum bir hokimliklarga yordam beruvchi bir institut sifatida, uni imkoniyatlarida fuqarolarga ularni kundalik hayotlarida faqatgina shu bir yordamchi bir institut sifatida qaralib kelganligi bu sira emas. Lekin endi konstitutsiyada uni, ya'ni mahallani mustaqil institut ekanligini, o'zini mana shu mahalla hayoti bilan bog'liq bo'lgan masalalarda tegishli vakolatlarga konstitutsiyaviy darajada uni mustahkamlanishi, menimcha mana shu mahalla institutini yanada rivojlanishi uchun fuqarolarni mana shu mahalla imkoniyatlaridan foydalangan holda yanada faolroq bo'lib katta bir sharoit yaratib beradi deb o'ylayman. Va bu nuqtai nazardan konstitutsiyamizda bunday qoidalarni mustahkamlashi juda ham muhim hozirgi taraqqiyot bosqichimizda. Qonun loyihasiga kiritilayotgan 200 dan ortiq o'zgartirishlar, bilamizki, o'sha aholi tomonidan yo'llangan ko'p minglab takliflar asosida shakllantirilgan. Takliflar kelib tushishi hali ham davom etmoqda. Biroq qonun loyihasi ishlab chiqildi, u xalq muhokamasiga mana qo'yildi. Shu jarayonda, ya'ni xalq muhokamasi jarayonida qandaydir bir yangi takliflar yoki e'tirozlar paydo bo'lsa, qonun loyihasi qayta ko'rib chiqilish ehtimoli bormi? Xalq muhokamasida mana shu taqdim etilgan loyihaga uni takomillashtirish jarayoni, unga mana shu belgilangan mana shu normalarni yanada takomillashtirish imkoniyatini beradi. Endi uzoq istiqbolda yana bir qandaydir zaruriyat tug'iladigan bo'lsa, keyinchalik mana shu hozir konstitutsiyadagi qoidalar asosida keyinchalik unga o'zgartirish va qo'shimcha kiritish bo'lar. Lekin men o'ylaymanki, hozirdagi kiritilayotgan qo'shimcha o'zgartirishlar bu har tomonlama chuqur tahliliy, ya'ni chuqur bir ifoda etadigan bir hujjat sifatida shakllanadigan umiddaman. Demak, mana hozirgi qonun loyihasi tamomila yakuniy ishlab chiqilgan. Loyiha hozir ishlab chiqilgan, lekin unga qo'shimcha o'zgartirish, taklif, mulohazalar bilan yanada boyitish imkoniyati bor. Omon Zokirovich biz bilan suhbatga ajratgan vaqtingiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Ma'lumot uchun, konstitutsiyani o'zgartirish bo'yicha qonun loyihasini 25-iyunda boshlangan jamoatchilik muhokamasi 10 kun, ya'ni 5-iyulga qadar davom etadi. E'tiboringiz uchun rahmat.